Uka! Ukajon! Opajon, tinchlikmi, nima bo'ldi? Uka, endi nima qilaman? Farzandlarim otasiz katta bo'lishadimi? Nima bo'ldi, apa? Tushuntiribroq gapiring, hozir tomim ketib qoladi. Pochchayni doktorga olib borgandik. Yuringlar, balla, men sizlarga o'zim zo'r film qo'yib beraman. Boringlar. Doktorlar pochchayni rak kasal bo'lganligini aytishdi. Pochchayni bir oy umri qoldi, uka. Endi nima qilaman? Buni eshitgan qaynona oyijonim yuraklari xuruj qilib hozir больницada yotishibdi. Qaynonam qaynatam buni ko'tara olmaydilar. Uni ustiga mana pochchayni chet elga olib borish kerak, operatsiya qildirish kerak. Bizda uncha pul yo'q, uka. Alloh shifo bersin apa pochchamga. Yaxshi ish bo'lmabdi. Siz ballarni olib uyga boring. Qaynotangizga yaxshilab qarang. Qaynonangizdan ham xabar oling apa. Men qo'limdan kelgancha o'zim yordam beraman. Rahmat. Endi nima qilaman? Opamga nima qilib bo'lsa ham yordam berishim kerak. Axir jigarim. Bunaqa katta pulni menga hozir kim beradi? Hozir hammada muammo o'ziga yetarli. Menimcha bundan boshqa choram yo'q. Ha qo'shni, uyni nima sotyapsiz, ishlaymi? Ha, ozgina pul kerak bo'lib qoldi. Katta hovli bo'lsa, hozircha sotib, donda yashab turmoqchimiz. Tinchlikmikan qo'shni nimaga uyini sotyapti ekan? Alisher aka, yaxshimisiz? Ha qo'shni. Nima bu uyini sotyaptimikan qo'shni? O'zicha nimadirlar deyapti, lekin men eshitdim, pochchasi mazasi yo'q ekan, shunga sotyapti. Hozir bularga pul zarur bo'lib turibdi. Pulingiz bor, sirazi kirib narxlab oling, arzon yerda narxiga olasiz. Ha, bir o'ylab ko'rish kerak ekan. Shu uy ham tezroq sotilmadi-da. Ha, dadasi, yana sotilmadimi? Sotilmadi. Hamma yerga urib arzon narxga olmoqchi. Dadasi, munchaga sotaman deb o'tirsak o'tiraveramiz. Undan ko'targan narxiga soting, pochchani jo'nataylik. Bo'lmasam pochchamdan ayrilib qolamiz. Og'ir kunimda meni to'g'ri tushungan xotinim boriga shukr. Kelin bo'lsa kerak uyga. Assalomu alaykum. Kelinglar aka. Menimcha uy ko'rgani kelgan bo'lsalaring kerak. Yo'q, biz uy ko'rgan emas. Biz sizni o'rgangani keldik. Biz vaqf xayriya fondidanmiz. Menimcha aka adashyapsizlar. Men shunchaki uyni sotmoqchi edim, xolos. Siz haqingizda biz hamma narsani bilamiz. Bizga mahalla imomi hamma narsani aytib berishdi. Xudo xohlasa, pochchangizga yordam berishga harakat qilamiz. Biz pochchangiz kasalliklarni o'rganib chiqib, qo'limizdan kelgancha yordamni beramiz. Xudo xohlasa pochchangiz tuzalib ketishlari mumkin. Aka rahmat sizlarga. Sizlarni menga Allohning o'zi yetkazdi. Rahmatni bizga emas, sizga aytish kerak. Sizga o'xshagan jigarlarga borini beradigan aka-ukalar ko'payaversin.